Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Men sizlarga hozir bitta ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ulitkachalar kichkinaligida bir-birini yedi. Mana bu quruq rakushkasi. Mana ko'rib turganingizda hech qanaqa go'sht yo'q ichida. Mana pustoy. Hozir krishkasini ochsam, konteynerni tozalayman deb. Mana ichida pustoy bo'lib yotibdi. Bular bir-birini yeganda. Men shunga hayronman. Boshda pustoyligida hayron bo'lardim. Endi ochilib chiqayotgan anaqalar, ulitkachalar mana shunaqa yedi deganda hayron bo'lardim-da. Haqiqatan yerdi kichkinalar, lekin bunaqa o'sha mana 1.5 sm'dagi ulitkachalar ham yeganini ko'rib hayron bo'lib qoldim. Ko'rish uchun 3 sm'ligini. Buni hozir o'lchab ko'ramiz. Bir yarim sm. 2 sm даже. Ko'rasizlar. Shuncha sizlar hayron bo'lmanglar, qayerga ketib qoladi, ulitkalarni nima shuna qilib yerkan. Bo'lmasa pastani ovqatlari bo'ladi. Mana qorni to'q bo'lsa ham, mana kalsiylarni yeb qo'yishgan, yana so'rashyapti hozir mana. Qidirib yuribdi kalsiyasini. Juda yeb olishgan. Qorni to'qla mana konteynerini qopqog'ida yurishdi. Bu shunda ham bir-birini yeb qo'yishgan. Mana kuchliroq ulitkalar, kuchsizroq ulitkalarni tanasini yeb qo'yishgan. Mana shunaqasi ham bo'lar ekan.